Assalomu alaykum bolajonlar. Sizlar bilan tarixni o'rganishni yana davom ettiramiz. Odam alayhi salom va momo Havvo o'z qilmishlari tufayli jannatdan yerga tushirildi. Jabroil alayhi salom ularga yerda yashashni o'rgatdi. Mana shu tarzda yer yuzida yangi bir davr boshlandi. Insoniyat davri. Avvaliga yerda bor yo'g'i shu ikki odamdan boshqa hech kim yo'q edi. Ular qay tariqa ko'paydilar? Alloh Odam ato va momo Havvoga farzandlar berishni xohladi. Allohning mo'jizasi bilan onamiz Havvo har safar egiz farzandlarni dunyoga keltirardi. Bolajonlar, yana bir hayratomuz tarafi shuki, u egiz farzandlar bir o'g'il, bir qiz tug'ilardi. Hozir hayotimizda yaxshi bilasiz, ko'proq Hasan Husan yoki Fatima Zuhra bo'lib dunyoga keladi. Ehtimol siz ham Hasan Husan yoki Fatima Zuhralardansiz. Ammo onamiz Havvoning egiz farzandlari bir o'g'il va bir qiz bo'lib dunyoga kelardi. Shunday qilib bolajonlar, Odam ato va momo Havvo ikkalasining ko'plab farzandlari dunyoga keldi. Tarixchi bobolarimizning aytishicha, Odam ato va momo Havvo vafot etgunlarigacha 40 ming farzandlarini o'z ko'zlari bilan ko'rishgan. Bolajonlar, lekin bunday ulkan yer uchun 40 ming odam unchalik ko'p emas. Insonlar ko'payishini tezlatish uchun Alloh Odam alayhissalom davriga xos bir qonunni, shariatni joriy qildi. Havvo onamiz bir o'g'il, bir qiz dunyoga keltirarkan, ikkinchi dunyoga kelgan egizlarning o'g'li birinchi dunyoga kelgan egizlarning qiziga uylanishi mumkin edi. Ammo birga tug'ilgan o'g'il va qiz egizlar bir-biri bilan turmush qurishi harom edi. Yuqoridagi kabi turmush qurish esa halol edi. Alloh insonlar ko'payishi uchun mana shu qonunni tushirgan. Ammo bolajonlar, hozir bu ish dinimizda mumkin emas. Bu o'sha davr uchun xos bo'lib, odamlarning ko'payishlari uchun faqat shu yo'l bor edi xolos. Shunday qilib, insonlar ko'paydi va butun yer yuziga tarqaldi. Va shu orqali siz, men, boshqalar shu kungacha ko'payib keldik va bu qiyomat kuniga qadar davom etadi. O'sha paytda insonlar faqat Allohga ibodat qilardilar. Hech kim Allohga osiylik, itoatsizlik qilmasdi. Hamma odamlar bir-birlari bilan inoq edilar. Faqat la'nati iblis o'z ishini hali to'xtatgani yo'q edi. U endi ikkinchi makrini odam bolalariga qo'lladi. Odam ato va momo Havvoning to'ng'ich farzandlaridan Qobil va Xobil ismli o'g'illari bor edi. Yuqorida aytib o'tdik, birinchi tug'ilgan egizlar ikkinchi tug'ilgan egizlari bilan turmush qurishlari mumkin edi. Ammo odobsiz Qobil o'zi bilan birga tug'ilgan singlisiga uylanishni istadi. Aslida Qobil Xobil bilan birga tug'ilgan qizga uylanish kerak edi. Lekin u bunday qilmadi. Bunga sabab Qobilning o'zi bilan tug'ilgan qiz chiroyliroq, Xobil bilan tug'ilgan qiz esa unchalik chiroyli emasdi. Mana shu paytda iblis Qobilni vasvasa qildi. Xobil bilan tug'ilgan o'sha xunuk qizga uylanasanmi? O'zing bilan tug'ilgan qizga boq, u juda chiroyli. Seni yaxshisi o'shanga uylan deya Qobilni yo'ldan ozdirdi. Qobil ham Xobil ham musulmon edilar. Ammo Qobil faqat ota-onasidan qo'rqib Allohga ibodat qilardi. Xobil esa ota-onasidan emas, Allohdan qo'rqib ibodat qilardi. Xobil akasining bu bema'ni, odobsiz ishiga qarshi chiqdi. Bunday qilish harom ekanligini aytganda, Qobil ukasini yomon ko'rib qoldi. Shu ish bu ikkala ukaning o'rtasidagi dushmanchilikka olib keldi. Aniqrog'i Qobil Xobilga dushman bo'lib qoldi. U ukasiga tinmay hasad qilardi. Kunlarning birida Alloh odam bolalari uchun o'z mehnatlaridan topgan mollarining bir qismini qurbonlik qilishga buyurdi. Odam ato buni bolalariga uqtirib, Alloh uchun eng yaxshisini qurbon qilish kerakligini, aks holda qurbonligi qabul bo'lmasligini aytib, ularga nasihat qildi. Xobilning kasbi cho'ponchilik edi. U qo'y boqib, qo'ylar orqali tirikchilik qilardi. Qobil esa dehqon edi. Yerdan olgan ulushlari orqasidan kun ko'rardi. Xobil o'zi yaxshi ko'rgan eng zo'r qo'yini qurbonlik qildi. Qobil esa o'ziga o'zi, shuncha mehnat qilib topganlarimning eng yaxshisini qurbon qilaman. Yo'q, yaxshisi chirigan, sasiganlarni berib yuboraman deya sifatsiz, yaroqsiz meva-chevalarni qurbonlik uchun keltirdi. Ertasi kuni Odam alayhissalom bu ikki o'g'illarini chaqirib, Xobilning qurbonligi qabul bo'lgani Qobilniki esa qabul bo'lmaganligini aytdi. Qobil mana shunda ukasi Xobilga qattiq hasad qilib, uni ko'rgisi kelmadi.
Bolalar, o'ylab ko'ring. Qobilning qurbonligi qabul bo'lmasida Qobilning nima aybi bor edi? Hech qanday. Faqat o'zining aybi bilan uning qurbonligi qabul bo'lmagandi. Ammo u hasad qilishda davom etdi. Unga iblis kelib to'xtovsiz Qobilni ukasini o'ldirib yuborishga kechgizladi. Kunlarning birida Qobil ukasi Qobilni yo'lda ushlab uni o'ldirishini aytdi. Shunda ukasi Qobil, "Agar meni o'ldirmoqchi bo'lsang, Alloh seni jahannam ahlidan qilsin. Men esa senga qo'l ko'tarmayman," dedi. Mana shu payt Qobil ukasini o'ldirdi. Dunyodagi birinchi jinoyat mana shu payt sodir bo'ldi. Insoniyat tarixidagi ilk qotillik yuz berdi. Qobil insonlardan birinchi bo'lib shahid qilingan odam bo'ldi. Qobil esa birinchi qotil bo'ldi. Bu qotillik hali hanuz davom etmoqda. Iblis ham hali hanuz o'z ishini davom ettirmoqda. Qilgan ishdan qattiq qo'rqib ketgan Qobil ukasining jasadini qanday qilib yashirishni bilmadi. Chunki otasidan qo'rqardi-da. Qobilning jonsiz jasadi ustida bosh qotib o'tirgan Qobil oldiga ikkita qarg'a kelib janjallashdi. Va biri ikkinchisini o'ldirib, o'lik sherigini yer kavlab ko'mib qo'ydi. Buni ko'rib turgan Qobil mana shunga ham aqli yetmaganidan o'zini qattiq koydi. Rostda, agar aqli bo'lganida ukasini o'ldirib qo'yarmidi. U Qobilni yerga dafn qilib bo'lgach, otasidan qochib uzoq sohillarga ketib qoldi. Qobil eng birinchi jannatni qo'lga kiritgan inson bo'lib tarixga muhrlandi. Qobil esa birinchi bo'lib do'zoxning eshigini ochgan inson sifatida qoldi. Qobilning bolalari hozir ham dunyoni vayron qilib, nohaqdan odamlarni o'ldirish bilan shug'ullanib kelmoqdalar. Qadrli bolajonlar, hech qachon akangiz yoki ukangizdan hasad qilmang. Ota-onangiz sizlarni bir xil yaxshi ko'radi. Agar sizda ham mana shunday hasad bo'layotgan bo'lsa, unda bilingki, shayton sizni bunga majburlamoqda. Chunki agar siz biron yomonlikka qo'l ursangiz, hammamizning dushmanimiz bo'lgan shayton o'sha kuni bayram qiladi.